Assalomu alaykum dostlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akala. Bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda TronPix saytidan navbatdagi ishlagan pulimizni chiqarib olib va o'sha chiqarib olgan pulimizni so'mga almashtirib ko'ramiz. Xo'p, bu sayt qanaqa sayt ekanligini bilmaydiganlar uchun qisqacha tushuntirib o'taman. TronPix saytida biz sarmoyasiz Tron nomli kriptovalyutani ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Keyin so'ngra ma'lum bir Tron yilganimizdan keyin buni Payeer katalogimizga chiqarib, Payeerdan uni rubl yoki dollar qilib olamiz va Uzcard kartamizga tashlab olamiz do'stlar. Ashnaqa Tron ishlash mumkin bo'lgan saytda, ya'ni TronPix saytida asosiy bo'limlardan biri bu faucet bo'limi. Bu bo'limda biz sarmoyasiz Tron ishlashimiz mumkin bo'ladi. Har soatda bir marta kiramiz va pastga tushib, ya'ni robot, ya'ni kapchani terib, claim tugmasini bosamiz do'stlar. Xuddi shu tarzda saytda sarmoyasiz Tron ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu birinchi usuli. Ikkinchi usuli Games bo'limida turli o'yinlar mavjud. Dice, slots, games, mines, video poker, baccarat, high-low, roulette, wheel of fortuna deydi. Masalan, o'yinlar mavjud. Xohlovchilar bo'lsa, mana dice bo'limi bor. Bemalol bu bo'limda ham ishlashingiz mumkin, faqat ehtiyot bo'lib ishlash kerak. Masalan, avtoga qo'yib qo'ysa bu yerda on loss, ya'ni yutqazgan paytda summa 100% ga oshirilsa, boshlang'ich summa mashindan auto dice bosiladigan bo'lsa ketdi, mana o'zi avtomatik tarzda ishlab yotadi, mana yutdik. Mana total profit ga qaraydigan bo'lsak, bu yutgan summamiz, общий biz foyda qancha foyda qilganimiz bu yerda ko'rsatib turadi, mana e'tibor beringlar. Avtomatik tarzda ham ishlash mumkin bu joyda, mana ana yutqazishni boshladik, keyin yana yutyapmiz. Mana akalar e'tibor beringlar. Ashnaqa xohlovchilar bo'lsa bu bo'limda ham ishlashlari mumkin. Keyin e'tibor beringlar. Bizda urvin, ya'ni darajalar bor. Stone bu birinchi daraja. Darajangiz qanchalik yuqori bo'lsa, sizga beriladigan faucetdan ishlaydigan pulingiz shunchalik ko'p bo'ladi. Masalan, stone, ya'ni birinchi darajada har soatda 0.05 trondan ishlasangiz mumkin bo'ladi. Ironda esa 0.01 dan, bronzada 0.02 dan, silverda 0.06 dan, goldda 0.25 dan, platinumda har soatda 1 trondan ishlash mumkin bo'ladi. Diamondda 5, masterda 30. Qanaq qilib darajani oshirish mumkin desanglar, games bo'limidagi turli o'yinlarni o'ynasa, mana e'tibor beringlar. Darajalar oshib boraveradi. Ashnaqa akalar. Xo'p, hozir hisobimizda 227 tron bor. Bu ayni damdagi kurs bilan hisoblaydigan bo'lsak, 227 tron 14 dollar 45 sentga teng bo'lar ekan do'stlar. Okay. Buni chiqarib olishimiz uchun withdraw bo'limiga kiramiz va yuqoridagi joyga Tron kriptovalyutamiz manzili yozilishi kerak bo'ladi. Payeerga kiramiz va bu yerda Tron bor, mana TRX. Popolnit bo'lsamiz va bizga Tron katalog beriladi. Copyright bo'lsamiz, orqaga saytga qaytamiz. Tron katalogimiz manzili shu yerga yoziladi. Pastga esa chiqarib olmoqchi bo'lgan summamiz yozilishi kerak bo'ladi. Bu yerga summani yozamiz, captchani teramiz va withdraw tugmasini bosib, pulimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xudo xolasa albatta pul tushib kelishi bilan videoni davom ettiramiz, chunki bu pullarni hammasini Uzcard kartamizga tashlashni ko'rsatib o'taman sizlarga. Tak akalar. Pulimiz kelib tushdi, ya'ni Payeer katalogimizga mana 227 tron. Mana e'tibor beringlar, hammasi tushib keldi, muammosiz. Endi bu tronlarni rubl qilib olishimiz kerak bo'ladi. Bizga rubl kerak dalni momentda. Birjaga o'tamiz va o'ng tarafda e'tibor beringlar, bu yerda o'zimizga kerakli valyutani tanlaymiz, ya'ni rubl. Keyin pastga tushamiz va mana TRX rub deb qo'yibdi, ya'ni tron rublga sotiladi. Mana ustiga bosamiz mana shuni va mana chap tarafda sotilayotgan tronlar narxlari kelib chiqadi. Eng birinchi turgan ustiga bosamiz va 100% belgilaymiz. 227 tron 1122 rubl bo'lar ekan. Prodat bosamiz. Всё. Mana ketdi va tronlarimiz o'z avtomatik tarzda hisobimizga rubl tariqasida tushdi akalar. Endi bu rubllarni
Uzkart kartamızga som qilib tashlab olishimiz kerak bo'ladi. Bunda bizga Aykassa boti yordam beradi. Men bu botni barchalarga tavsiya etib qolardim do'stlar, chunki bu yerda ishlash tezligi ham zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Asosiysi oldin ham ishlardi bu. Xudoga shukr, hozir yana ishni qaytadan ko'tarishdi. Ashnaka akalar. Saytdagi, ya'ni botdagi kurslarni, mana kurs degan joyga bosadigan bo'lsak, bu yerda mana narx qanchadan olinyapti, qanchadan sotilyapti, hammasini ko'rib, kuzatib chiqishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xo'p, oldin birinchi navbatda Mayi Kashilki degan joyga kiramiz. Botdan ro'yxatdan o'tgandan keyin ro'yxatdan o'tish juda ham oddiy. Manzil video ostida bo'ladi, o'tiladi, start bosiladi, keyin telefon nomer kirgiziladi, e bo'ldi. Shu darsda ro'yxatdan o'tiladi. Bu yerga birinchi navbatda Uzkart kartamiz raqami yozilishi kerak, bizga kerakli. Uzkartni belgilaymiz va bu yerga Uzkart kartamiz manzili tashlanadi. Xo'p, Uzkart kartamizni yozdik. Bo'ldi, Uzkartni kirgizdik. Endi qaraylar, endi Payeer, Kiwi, WebMoney, xullas o'zingizga kerakli valyutalarni, kashelyoklaringizni kiritib qo'ysangizlar bo'ladi. Va bizga Payeer ham kerak bo'ladi, Payeerni. Hozir Payeer kashelyogimizni ko'chirib olamiz va mana shu joyga yozib qo'yamiz do'stlar. Bosamiz, bo'ldi. Bo'ldi, chotki bo'ldi. Endi orqaga qaytamiz va bu yerda admin valyut bo'limiga o'tamiz. Chap tarafda o'zimizga kerakli valyutani, ya'ni sotmoqchi bo'lgan valyutamizni, o'ng tarafda Uzkart kartamizni yozamiz, belgilaymiz akalar. Xo'p, bu yerda ana Addayote Payeer qancha summa bermoqchi bo'lsangiz, ustiga bosiladi. Va bu yerda dollarda ko'rsatilgan ekanlar, e'tibor beringlar. Iloji bo'lsa dollarda qilish kerak ekan. Okay, qaraylar. Hisobimizdagi summani dollarga o'tkazib olamiz, bu muammo emas. Birjaga o'tamiz yana. Xo'p, bu yerda bizga USDT dollar kerak bo'ladi va bu yerda USD rubl. Mana. Pastda kerakli nimalar bor mana? 76 79 mana tepada ekan. Dollar sotib olamiz. 1300 rublga 16 dollar berar ekan. Kupit bosamiz. E vso. Mana bo'ldi. Hisobimizda turibdi mana 16 dollar. Endi buni ana o'qilishimiz uchun, o'tkazishimiz uchun perevesti bo'limiga o'tamiz. Bizaga nechta bor? 16.90. 16.90. Bu yerga bermoqchi bo'lgan summamiz, ya'ni sotmoqchi bo'lgan summamiz yozilishi kerak. 16.90 bo'lmas ekan, chunki komissiya ham olinadi, akalar. 16.85 qilamiz. 90 to'g'ri. To'g'ri bo'ladi. Perevesti. Bu yerga Payeer kashelyok manzili yozilishi kerak. Hozir 16.80 qilamiz. Normal. 16 dollar 80 sent. 16 dollar 80 sentni Payeerga yozamiz. Enter bosiladi. Xo'p. Ana, hammasi yozilgan. Oplata bo'limiga o'tamiz va bizga kerakli anonni berdi mana bizga. Orqaga qaytamiz. Payeer kashelyogimiz manzili yoziladi biz bu yerga. Jo'natmoqchi bo'lgan Payeer kashelyogimiz mana shu kashelyokka summani jo'natishimiz kerak bo'lar ekan do'stlar. 16.80 perevesti bosamiz. Всё, kashelyokka summani jo'natdik do'stlar. Endi bu yerga qaytamiz. Ya oplatil tugmasini bosamiz do'stlar. Xuddi shu tariqa botda zayavka qilamiz. Zayavka o'rtacha 5-10 minut ichida ko'rib chiqiladi va reski tashab beriladi. Uzog'i bilan 5-10 minutga cho'ziladi akalar. Ashnaka. Xuddi shu tariqa botdan foydalanib ishlagan pullarimizni Uzkart kartamizga chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bu botni plus taraflaridan biri, bu yerda referralni programma ham mavjud. Ya'ni o'ng tarafda mana referralni silka bor, pastga kirsanglar va bu yerda mana siz botga taklif qilgan har bitta odamdan 1% dan ishlashingiz mumkin bo'ladi. Uni qilgan abmenidan akalar. Keyin botda cashback ham mavjud. Ya'ni siz botda qanchadir miqdorda abmen qilsangiz, o'sha abmen qilgan summangizdan sizga qaytarib beradi do'stlar. Shunaqa joylari ham bor. Bu 2% ni tashkil etadi.
Cashback 2%, referral programma 1%, opsiya 3% bo'lyapti do'stlar. Mana shu joydagi silka orqali botga odamlarni taklif qilib ham daromad olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Shu bugungi hozirgi rolikchamiz mana shundan iborat edi. Yuqoridagi bot va yuqoridagi sayt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.